Oyijon, Xo'p, qizim. Buvimlarnikiga boraylik, Gulasal bilan o'ynagim kelyapti. Xo'p, boramiz. Alo. Allo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kenay, yaxshimisiz? Ha, bugun so'zlarim. Yaxshi, rahmat. Kenaya, bugun uyda bo'lasizlarmi? Nima edi? Soliha buvimnikiga borgim kelyapti, Gulasal bilan o'ynayman degandi. Mana biz yerga mehmonga borayotgandik. Boshqa payt kelasizlar, ha? Xo'p, mayli. Bugun oy chiqdi horg'in, onajonim sog'indim. Oyijon, Aytgin rostini, o'rningiz juda ham bilinyapti. ko'rasan. Oyijon, tirik bo'lganingizda